Super mega chegirmalarimiz davom etmoqda. 12 avtomobillarga kafolatli bo'lgan ballonlarni mana shunday ideal qilib 700 km yuradigan xizmat. Bu tomonda ham pachka ballonlarimiz sizlarni kutmoqda. Bu tomonda Damas avtomobili, Lacetti avtomobili, ichkarida легендарный Captiva avtomobili. Xo'p, bu avtomobilimizga qanaqa xizmat qilib beryapmiz? Ya'ni 3-поколение propan установка qilib beryapmiz. Albatta klapanlar, дополнительный klapanlari bilan. Bu ko'pincha video a'zolarimiz aytyapmiz, buni qo'yishlik shart, chunki agar buni qo'ymaydigan bo'lsangiz, orqadan ballonda kelgan давление прямо reduktorga keladigan bo'lsa, reduktorni ishdan chiqaradi, keyin propanni hidi chiqadi. Shuning uchun ko'pchilik 3-поколение bo'lmaydi ekan deb o'ylar ekan. Yo'q, ahamiyat berib qo'ysa, bu Captivamiz o'sha ikkinchisi. Har qanday Captivalarga ham super mega chegirma narxida propan va metan kafolati bilan заводской qilib установка qilib beramiz. Original xomutlarigacha original qilganmiz. Ahamiyat berib qo'yasizlar, чётко qilib. Kimgadir mana shu установка lar narx-navosi qiziq bo'lsa, albatta obuna bo'lgan bo'lsangiz, ayni siz kutgan sifatli ishlarimiz hali oldinda. 24 ga 7 barcha viloyatga aksiya e'lon qilganmiz. Shoshilib qolib, ulgurib qoladigan joyi, propanlar narxi ko'tarilmasdan turib, установка qildirib olinglar. Qish yaqinlashdi.